Qizim, tez kelaman. No. Zo'r narsa olib kelaman. Pul topib kelishim kerak-ku, qizim. Qara, chupa chups olib kelaman. Kinder ice cream. Xo'p? Yo'qmi? Bugun. Yes, Lottie. Yotaymi? Ketmaymi? With me. Qizim, please, borib keling. Iltimos. Ketaman, xo'p? Mm-mm. Bo'pti, уже kech qolib ketdim. Xayr. Xayr. Hayır, magazin gitme. Magazinga boraymi? No. Ketmaymi? Mm. Men ketdim. Iyi qilmaysizmi? Iyi qilib qilmaysizmi? Ketyapti, dadasi. Ketyapman, qizim, bo'pti. Mamasi, ketyapti. Bo'pti, bo'pti. Va ketmaymi? Nima qilay? Ketyapti. Nima qilay? Bo'pti, ketmayman. Nima qilay? Yotaymi? Yo, ket, bo'l, yotaman. Xo'p, mana, bo'l, yotdim. Bo'ldi. Bitta qachon qilib qo'y, bo'lmasam, achom qilib yotaylik. Ketma. Xo'p, ketmayman, achom. Xo'p, bo'ldi. Mana. Va bitta поцелуй qo'ymaysizmi? Xo'p, bo'ldi, mana. Uxlayman, bo'ldi, uxlayman, bo'ldi, mana ketmayman. Zo'r narsa olib kelardim lekin, Asmina. No. Shokolad. No. Dahshat shokolad olib kelaman. No. Xo'p, yotaymi? Mm. Xo'p. O'sha nimaga kech qolasizlar deysizlar-yu. Mana nimaga kech qolasan, Jahon deyishadi ko'pchilik mana. Ketolmayman, nima qilay? Hamma otalarda shunaqa bo'lsa kerak. Jo'natib qo'yinglar otalarga. Bitta borib keling. No. Xo'p.